بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله المبعاد بس أوصيك إن ش دوم إتر إكامس أوزبي خاسمنا to'qqizinchi darsida zikr qilgan narsalarni aytib o'tamiz inshaalloh to'qqizinchi darsda abu hanifa rahmatulloh alayhi bilan moturudiylarning tavil borasidagi bahslarini aytib kelayotgan edi biz shundan al musomara kitobidagi bahsga yetib kelgan edik bechora o'zbek hasmi gogliydan bizga al musomara degan nusxani ko'chirib olib undan bizga shunday deb misol keltirdi

nazar ahliga ahli ilmga tavil yo'lini yo'l tutishlik bidatchilarni ushlab olgan narsasini daf qilishlik uchun deb aytdi keling bechoraning tashlab ketgan joylarini ko'rib chiqamiz bir qancha joylarni tashlab ketdi uchta nuqtalar qo'yib endi biz musomara kitobidan to'lig'icha o'zbek hasmini aytgan gaplarini tashlab ketgan joylarini to'lig'icha biz keltiramiz Musomara kitobida va ammal tafsiliyatu faqat ujiba an al-istiwa'i bi bi anna nu'minu annahu ta'ala istawa al-arsh. Musomara kitobida tavsiliy javob istevo oyatlari oyati haqidagi oyati haqida javob beriladi biz alloh taoloning arshga istevo qildi deb iymon keltiramiz deb aytdi mana hech qachon moturudiylar arshga ollohning istivo qildi deganda hech qanday tavil keltirmayapti bi ta biz iymon keltiramiz olloh arshga istivo qildi istivoni o'zbek tiliga tafsir qilmagan ma'qul agar mobodo ta'sir qilamiz deganlar bo'lsa arshga oliy bo'ldi olloh arshdan ham yuqori degan ma'noda qat'iy hukm bi Qat bilan aytamizki olloh taoloning iste'vo qilishligi jism jismga istevo qilgani kabi emas jism jismga iste'vo qilsa miat tamakkun ya'ni makon olishlikv bir biriga tegib turishlik misol jism jismga iste'vo qildi desa jism jismga tegib turishlik ya'ni jism jismdan oliy bo'ldi desa jism jismni ustiga chiqib turishlik va val muhazati va barobar turishlik kabi alloh taolo bunday sifatlarga ega emas qat'iy dalillar bo'lganligi sababliki bu narsa ollohning haqida maholdir ya'ni olloh jismlar kabi istivo qilmaydi jismlar kabi istivo qilmaydi deb aytib ketyaptilar bu asli salafiylarga qattiq tegishli bo'ladi jism jismga istivo qilmaydi imkon topishlik makon olishlik va bir biriga tegib turishlik degan gapiga salafiylar nega bularni jahli chiqadi desangiz ular alloh taolo arshga o'tirdi lams ya'ni tegishlik hosil bo'ldi deb aytadilar mana bu ham

alloh taologa loyiq bo'ladigan ma'noda olloh ashga istevo qildi biz ollohga isbot qilganimizda olloh qanday isbot o'ziga qanday sobit qilgan bo'lsa mana shunday deb isbot qilamiz va lekin alloh subhanav taolo biluvchiroqdir bu narsalarni bu to'g'risida salaf solihinlarimiz alloh ulardan rozi bo'lsin mana shunday deb aytgan edi istevoni biz istevo deb olamiz deb aytgan edi salaflar biz ham mana isteoi istevo istiwa deb olamiz dedik abu hanifa rahmatulloh alayhi ham xuddi shunday deb tafsir qilgan edilar istaqorro demaymiz degan edilar abu hanifa rahmatlloh alayhi ammo salafiylar istaqorro ya'ni o'rnashdi deydi olloh arshga o'rnashdi deb aytadilar mana bu ham ahli sunna va jamoaga xilof ravishda o'zlari ahli sunnaga xilof keladida salafiylar motrudiylarga tosh otadi yana من عما لا يليق بجلال الله تعالى ollohning jalolatiga loyiq bo'lmaydigan narsalardan ollohni poklash bilan birga mutashobih oyatlarda salaf solihinlar mana shunday deb aytar edilar salaf solihilar allohni jalolatiga loyiq bo'lmayditgan narsalarni ollohdan poklar edilar ular mutashobih oyatlarida ollohga topshirdik der edilar uning tabirini olloh biladi deb to'xtagan joyda va fil ilmidan keyin davom etib ketadigan joyida sa salaf solihinlar Alloh biladi deb aytar edilar ular eng aslam ya'ni salomatli yo'l mana shu yo'l deb aytar uning ma'nosini ilmini Allohga topshirish bilan birga shunday der edilar mana salaf solihinlar Allohga ilmini topshiramiz deganlar hech qachon biz ma'nosini bilamiz demaganlar ma'nosini biz ko'rmaganmizki ollohning qo'li bor desak uni ma'nosi bor uni ma'nosini biz bilamiz desak bu narsa allohga nisbatan tajovuz hisoblanadi uning hosili shundayki yuqorida o'tgan narsaning hosili shundayki Alloh arshga istivo qildi deb iymon keltirmoqlik vojibdir Alloh arshga istivo qildi deymiz biz ham bu bunday deyishlik bizga vojib bo'ladi <laughs> <laughs> tashbihi tashbihni inkor qilish bilan birga ya'ni Alloh arshga istivo qildi deganda de, biror bir narsaga o'xshab istivo qildi deyilmaydi jism jismga oliy bo'lganda barobar turdi yoki undan oliy bo'ldi yoki unga tegdi degan narsalar ishlatilmaydi ollohga olloh şey, olloh hech biron bir narsaga o'xshamaydi olloh taolo ko'ruvchi biluvchi zotdir degan oyatga muvofiq olloh hech qachon xalqiga o'xshamaydi <Sessizlik> ammo istivondan maqsad istilo ya'ni egalladi deb aytishlik ba'zi xalaflar unga joriy bo'lgan no narsaga binoan ya'ni salaflar emas halaflarning ham ba'zilari kam qismi istavoni istavlo ma'nosini berdi deb aytib kelyaptilar ya'ni istivo qildi olloh desa olloh arshni egalladi deb aytib kelishiga kelsak hujjatul islam fi

joiz bo'ladi lekin bu bilan tayin qilinmaydi hop istaloni misol olloh arshni egalladi desak agar qat'iy aytiladigan bo'lsa unda istaqarroni ham qat'iy aytish kerak olloh arshga o'rnashdi degan gapni ham va boshqa oyatlarni ham bu to'g'risida kelgan boshqa tavillarni ham qat'iy aytish kerak biron bir tavillar qat'iy bo'lmagach buni tayin qilishlik joizu tayin u qat'iy aytilmaydi deb aytiladi dedi illa dalila ala irodatihi aynan chunki chunkiistavlo ya'ni egalladi deyishlikka qat'iy aynan bir dalil yo'q bo'ldi demak biz aytgan narsa aynan dalil bo'ldi olloh arshga istivo qildi deb iymon keltirishlik vojib deyishligimiz bizga shart bo'ldi ya'ni biz unga iymon keltirishligimiz bilan birga

noto'g'ri tushunadigan bo'lsa istevoni fahmi yo'qligidan endi bu arablarga xos arablarda istavo desa omma xalq to'g'ri tushunishi mumkin emas ahli ilmlar to'g'ri tushunishi mumkin mana shunday vaqtda isti'lo ma'nosi u bog'lanishlik bilan sodir bo'lishliginini tushunsa vao jsiya xuddi shunday jismiy lozimlari bilan tushunib qolsa kal muhazati misol barobar turishlik yoki olloh tegib turishligi degan jismiy narsalar bilan tushunib qoladigan bo'lsa fahim, istiloh unda olloh egalladi degan fahmga burishlikka ziyon yo'q deb aytyapti ziyon yo'q degani bu qilishligi shart degani emas ularni ogohlantirilgan narsadan saqlab qolish uchun umma xalqni ya'ni omilar ko'p narsani tushunmaydi shuning uchun omilarni fahmidan istavo Alloh arshga istivo qildi desa Alloh arshga o'rnashdi Alloh arshga qaror topdi Alloh arshga tegib turibdi degan jismiy narsalar kelib qolishligidan Alloh arshni egasi desa joiz deildi. fala bassa bu narsada hech qanday ziyon yo'q deb aytdi tolaqu chunki istavo va istavlo ikkalasi mutloq aytishligi sobit bo'ldi va uning irodasi lug'at jihatdan sobit bo'ldi misol istavo uh, beshrni bish, bish, iroqqa istvo qildi degan gapi keltirilsa beg'oyri damin va beg'oyri sayfin va damin muhro deb keltiriladi biron bir qon to'kmasdan va qilich ko'tarmasdan arshga istivo qildi bishir deb aytilsa bishir arshni qo'lga kiritdi egalladi degan ma'no tushunilganligi uchun lug'atda ikkalasi ham ishlatilavergan lekin asli ma'nosi istavo agar omma tushunsa istevo olloh arshga iste'vo qildi deyiladi agar omma odam tushunmasa istevoni istavvo egalladi deyishlikda de, hech qachon ziyon yo'q deb aytdi mana shunday deb aytib kelib 30 35 betida shunday deydi ya'ni musomara kitobida Kullu warada fil va sunnati mimma al-jismiyatu al-hadiri fi shahidin ay al allazi nudrikuhu bihi. qur'oni karimda va hadis sharifda kitob va sunnatda kelgan har bir lafz uning zohiri ko'rinishda jismlikni isbotlab turgan bo'lsa ya'ni biz idrok qiladigan hozirda jismlikni isbot qilib tursa unga iymon keltirishlik şey vojib deb aytildi qur'onda misol ollohning misol barmoq qadam qo'l kabi ollohga qo'shilib kelgan narsalar biz unga iymon keltirishligimiz vojib bo'ladi dedi iymon vojib unga yadullohi allohning qo'li barcha qo'llar ustidandir deyilsa olloh o'ziga qo'lni isbot qilyapti deymiz biz qo'lga iymon keltiramiz mana olloh taoloning so'ziki ollohning qo'li ularning qo'llari ustidadir degani demak olloh o'ziga qo'l isbot qildi men ikki qo'lim bilan yaratgan narsamga ey iblis sajda qilmoqlikdan seni nima narsa man qildi deganda olloh taoloning ikkita qo'lini isbot qilishli ollohga vojib bo'ldi deb aytyapti musomora kitobida vau sallallohu alayhi vassallam payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamning so'zlariki olloh qo'lini kechqurunda ochib turadi kunduzda gunoh qiluvchilar tavba qilib olsin deb va kunduzda qo'lni ochib turadi kechqurunda gunoh qiluvchilar tavba qilib olsin deb hatto quyosh o'zining mag'ribidan chiqquniga qadar quyosh mag'ribdan chiqquniga ya'ni botar joyidan chiqquniga qadar tavba eshiklari ochiq marhamat kim gunoh qilgan bo'lsa tovba qilib olsin deb alloh taolo kechqurun qo'lini ochib turadi kunduzgi gunohlar gunohkorlar tovba qilsin deb kunduzda qo'lni ochib turadi kechqurungi gunohkorlar tavba qilsin deb mana bunda olloh taolo qo'lni ochib turadi deganda biz ollohga qo'lni isbot qilamiz va iymon keltirishlik vojib deb aytdilar vaqo sollallohu yana payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning so'zlariki odam farzandining qalblarining hammasi ollohning barmoqlari Allohning barmoqlaridan bo'lgan ikki barmog'i orasidadir Yaqlibu hay yasrifuhu yasha. uni bitta o'zgartirishlik kabi o'zgartiradi va qanday xohlasa uni burib turadi deb aytdi bu ikkalasini ham ravohim muslim imom muslim rivoyat qilgan hadislardan sahiy to'plam mana bu hadislarda Alloh taologa barmoq aytilyaptimi demak biz barmoqni Allohga isbot qilamiz go'yo uning zohiri jismlikni bildirsa ham biz iymon keltiramiz va alloh taoloda barmoq bor deymiz jism kabi emas deymiz bu bundan tashqari alloh taolo jahannamga oyog'ini qo'yganda jahannam bir biriga o'ralib bo'ldi robbim deyishligi bu ham olloh taolo oyog'i bor ekan deymiz va ollohning sen bizni ko'zimizdasan va bundan boshqa oyatlarni keltirib bu oyat va hadislarga iymon keltirishlik vojib bo'ladi deb aytdilar musomara kitobida va fa innal yada kadal kan nuzuli. misol Allohning qo'li va xuddi shunga o'xshash Allohning bar barmog'i va bundan boshqa narsalar ham kan nuzul mana Alloh Allah taoloning samo dunyoga tushishligi Salafilar ollohni tushishligini motrudiylar inkor qiladi dedi. inkor qilmayapti Allohning samo dunyoga tushishligi kabi fa yuqalu fi bularning <kulli> har biri olloh taologa sifat ta deb aytiladi deyapti olloh taolo dunyo osmoniga tushadimi deyilsa tushadi ollohning o'zi biladi qanday tushishligini u allohga sifat ollohning qo'li va barmoqlari ham ollohga sifat u a'zo e'tibori bilan emas insonlardagi a'zo e'tibori bilan emas olloh taolo biron bir narsaga o'xshamaydi deb olloh taolo o'zi marhamat qildi balki bir vajga binoanki bir yo'lga binoanki u olloh taolo o'zi loyiq bo'ladigan yo'lga binoandir bu va olloh taoloning o'zi bilib turuvchidir bu niyat ya'ni qo'ldan maqsad nima ekanligini

ollohning qo'lida turgani yo'q mulk ollohning quvvatida turibdi ollohning qudratida turibdi ollohga qo'l isbot qilinadi lekin oyatdan maqsad ollohning qudratida deyiladi misol yer ollohning qo'lida turgani yo'q ollohning qudratida turibdi yoki ollohning quvvatida qahrida turibdi mana shunday deb aytiladi bu bilan ollohga qo'lni inkor qilinmaydi qo'l isbot qilinadi va ba'zi bir hojat paytida quvvat bilan yoki qahr bilan ham iroda qilinadi misomarada qisqacha qilib aytganimizda shu gaplar keltirilgan uning hoshiyasida zayniddin qosim ibn qutlug' bug'oning xoshiyasida bechora o'zbek salafiyning gapi keltirilib bizga o'zbek salafiyi alal tariqi taslim nazari tariqu tavil lidafi allo mubtadiati deb qisqagina aytib ketgan edi olimlarga xalqqa loyiq narsa taslim bo'lishlikni yo'li <laughs> va ahli nazarga ahli ilmga loyiq bo'lgan narsa tavilning yo'li <laughs> deb qisqagina aytib o'tgan edi mana shu qisqa aytib o'tgan narsani zayniddin qosim ibn Qutlub bug'oning hoshiyasida chiqdi bu musomarada emas musomaraga yozilgan <laughs> edi. unda nega olimlarga Allohning sifatlari bayon <laughs> qilinganda ularga taslim bo'lish va ahli ilmlarga esa bidatchilarga raddya berish uchun tavilni ushlash kabi narsalar bayon qilindi demak om odamlar eng salomatli yo'l allohga taslim bo'lishlik ahli ilmlar esa tavilga o'tib bidatchilarga rad berishlik uchun tavilga o'tishlik eng yaxshi yo'l deb aytgan edilar mana shuni aytadiki agar ommaga qo'rqilsa adamu fahmil istivoi istivoni fahmlashlik ya'ni fahmlay ololmaslikdan qo'rqsa deb oxirigacha keltirdidaidu de, taradu bu shayxlarimizni taradidga tushganligini bildirmaydi ifodalamaydi bizni shayxlarimiz mashoyihlarimiz ikkilanib qolib om odamlar avom odamlar ho'p deb olib ketaversin bu salomatlik yo'l ahli nazarlar talil qilsin bu ahkam mustahkam yo'l deb ikkilangani yo'q yo unday qilsin yo bunday qilsin demadi bunday deyishlik esa salaf mutashobih oyatlarda ikkita yo'l bor edi o'xshash bir biriga tashvih bo'lib qolishlikdan ehtiyot bo'lishlik oyatlarida ikki xil yo'l bor edi at taslim va talil birinchisi taslim va ikkinchisi tavil uning tabilini olloh biladi deb ollohda to'xtalish qo'yilsa faqat olloh biladi bu taslim yo'li bu fil ilmda to'xtalish qo'yilsa uning tabilini olloh biladi va ilmda mustahkam turuvchilar biladi deb ikkalasi ham joiz edi ikkalasini ham salaf solihlardan rivoyat kelgan edi mana endi oilar avomlarga loyiq narsa taslim yo'linga yo'l tutishlikdir chunki omimlar ko'p narsaga tushunmay qoladi shuning uchun ollohga topshirdim desa bo'ldi ular nazar ahllariga ya'ni ahli ilmlarga tavvil yo'li loyiqroqdir nega chunkideydi uni tabilini olloh biladi va ilmda mustahkam turuvchilar ham biladi deyildi ilmda sobit qadam turuvchilar ular tavhidga muvofiqona va allohning qadim sifatiga muvofiqona tabil qilishlik bilan tavbilni yo'lini biladi ular shuning uchun biron bir narsaga tabil qilganda ular haddidan oshib ketmaydi chegarasidan chiqib ketmaydi Lidef, lidef, hayt, ular ya'ni ahli nazarlar tavvilni ushlashlik loyiq bo'ldi bidatchilarning o'zlarini ushlab olgan narsalarini daf qilishlik uchun ular olloh taologa loyiq bo'lmaydigan yo'lga borishlik e'tibori bilan ya'ni ahli nazarlar ya'ni ahli ilmlar alloh taologa loyiq bo'lmaydigan darajada boradigan tavil bilan bidatchilarning tavillarini yoki boshqa joyga qarab surib ketgan yo'llarini daf qilishi uchun ahli nazarlar tavilga muhtoj dedilar chunki bizni tariximizda juda ko'p firqalar mujassimalar mushabbihalar murjiyalar mo'tazilalar bular hammasi tavil bilan adashib ketdilar tavilni erkin qo'yib yubordi ular ahli sunava jamoadagi ahli ilmlar tavhidga muvofiq va allohning qadim sifatiga muvofiq tavilga muhtoj bo'ldilar bular bularaytildiki taslim bo'lishlik avom odamlarga salomatliroqdir bu avom odamlarki ularning aqllari kalomni nozik iboralarini ko'tara ololmas edi kalomdagi nozik iboralarni bilmasdi hattoki avom odamlar bu oyatlardan bu oyatlar haqida so'rasalar va mutashobiy xabarlar haqida so'rasalar va uning taviliga tavvilni talab ta ta qilishida o'zlarini mashaqqatga solsalar ular undan qaytarilar edi sen aqlingni ishlatma sen avom xalqsan aqlingni ishlatib boshqa joyga kirib ketib qolishing şey mumkin ollohning tavhid va qadim sifati bilan taviliga e'tibor borolmasliging mumkin deb ularni qaytariladi bu qaytarishlik bu, şey, bu salomatlikroq yo'l bo'ldi ahli ilmlarga tavil qilishlik mustahkam bo'ldi ya'ni allohning tavhidiga muvofiq tavil qiladi mana shundan boshqa narsaga burilmaydi deb mustahkam yo'lni ushladilar chunki bunda mustahkam yo'l deyishligi oyati dalil bo'ldi uning tavilini olloh biladi va ilmda mustahkam turgan kishilar biladi deb mustahkam deyishligi alloh taologa loyiq bo'lmaydigan narsalarga borishlikdan e'tiqod qilishlikdir olloh taolo loyiq bo'ladigan narsalarni yo'l tutadi biz hozir u narsada bo'lib turganimiz kabi deb aytdilaral arshi karromiyachilar ya'ni mo'taziladan bir firqa o'tib ketgan kishilar bo'lgan bu karromiyachilar Allohga, Alloh arshga qaror topmasdan arshning yuqorisida degan gap bo'lsa mujasmo müc va mushabbihalar alloh taolo to arshga qaror topdi deydi karromiyachilar qaror topdi demaydi arshning ustida de deydi mujassima va mushabbihalar olloh arshning ustida va arshga o'rnashdi deydi qaror topdi o'rnashdi deb aytadi hatto lams tegishlik hosil bo'ldi deydi mushabbihalar va mujassimalar bilan birga hashaviy salafiy toifasi bir xilda moturudiylar bechora o'zbek salafiylarga nima ish qildilarki moturudiylarni o'ziga bunchalik dushman ko'rib ularga yo'q joydan har xil tuhmatlarni qilmasalar biz o'ttiz ikkinchi bahsimizga yakun yasaymiz inshaalloh o'ttiz uchinchi bahsimizni tailoti ahli sunnaga otgan toshidan boshlab bayon qilamiz va va ashabihi ajmain